Davlatimiz rahbarining oliy ta'lim muassasalari talabalari bandligini ta'minlash orqali ularning turmush darajasini yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi o'tkazgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan vazifalarning ijrosini ta'minlash hamda universitet talabalariga darsdan bo'sh vaqtlarda ish bilan band bo'lishlarga ko'maklashish maqsadida joylarda amaliy chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Termiz Davlat Universitetida bo'lib o'tayotgan ana shunday tadbirlardan biri haqida muxbirimiz Marjona Toshmurodova jarayonlarni jonli efir orqali yoritadi. Marhamat. Rahmat. Rahmat studiya. Ayni vaqtda Termiz Davlat Universitetida barcha tashkilot va muassasalar, viloyatda mavjud barcha tashkilotlar o'zlarining bo'sh ish o'rinlari bilan yarmarkada ishtirok etishmoqda. Talabalarni ishga olish, suhbat o'tkazish va hujjatlarni imzolash ishlari ham mana shu yerning o'zida amalga oshirilmoqda. Yuqorida aytilganidek, davlatimiz rahbarining oliy ta'lim muassasalari talabalari bandligini ta'minlash orqali ularning ijtimoiy hayotini yuksaltirish yuzasidan bir qator vazifalar berilgan edi va qilinishi kerak bo'lgan ishlar belgilab olingan edi. Termiz Davlat Universiteti viloyatimizdagi, nafaqat viloyatimizdagi, balki respublikamizdagi talabalar soni ko'p bo'lgan universitetlardan biri hisoblanadi. Ayni vaqtda esa talabalarning ishga joylashishi, ularning kasbiy mahoratlari va bunga qadar qilayotgan ishlar haqida hozir bizga marketing va talabalar amaliyoti bo'limi boshlig'i Akbar Tosh ma'lumot beradilar. Aytingchi, talabalar bugungi yarmarkada qancha tashkilotlar ishtirok etishdi, talabalar qancha ishtirok etishdi va ularning ishga joylashishi bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilmoqda universitetda? Rahmat. Assalomu alaykum. Joriy yilning 4-martida davlatimiz rahbari tomonidan talaba yoshlarimizni ishga joylashtirish, ularning turmush darajasini yaxshilash, ularni o'zini o'zi band qilish bo'yicha video selektori bo'lib o'tdi. Bunda yuqori topshiriqlar ketgan, uni amalga oshirish bo'yicha biz Surxondaryo viloyat hokimligi, o'rta maxsus ta'lim vazirligi, xalq ta'lim vazirligi, bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, maktabgacha ta'lim va turli tashkilot sohalari bo'yicha bugun Termiz Davlat Universitetida talabalarni bandligini ta'minlash va individual taqsimot asosida bo'lajak ish joylarida amaliyotlarni o'tkazish, bitiruvchilarning mutaxassisligi bo'yicha bandligini tashkillashtirish, shu kabi masalalarga bag'ishlangan mehnat yarmarkasi va karyera kuni tashkil qildik bugun. Termiz Davlat Universitetida mana 3000 dan ziyod talaba yoshlarimiz ish bilan bo'sh ish o'rinlarini qidirib kelishgan. Bu tegishli tashkilot va vazirligimiz tomonidan 2,5 mingga, viloyat miqyosida 2,5 mingdan ziyod bo'sh ish o'rinlari taklif qilindi. Bunda talaba yoshlarimiz faol ishtirok etishdi. Mana tadbirimiz ko'rib turganingizdek hali davom etyapti. Bu yerda Surxon sanoat qurilish kompaniyasi, Silk Road kompaniyasi, keyin shunga o'xshash boshqa tashkilotlar qatnashib, o'zlariga kerakli mutaxassisliklar bo'yicha talaba yoshlarini jalb qilib, shu yerning o'zida mehnat shartnomalari tuzib, shu yerda mutaxassisliklarga ega bo'lishdi. Shu borada davlatimizga shu talaba yoshlar uchun ajratgan ko'maklari, ko'rsatgan yordamlari, bergan imtiyozlari uchun o'z minnatdorchiligingizni ham bildirasizlar, demak. Shunaqa kayfiyat hukmron bugungi mehnat yarmarkasida. Katta rahmat ma'lumotlar uchun. Yuqorida aytganimizdek, Termiz Davlat Universiteti viloyatimizdagi talabalar soni ko'p bo'lgan oliy ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Bu kabi tadbirlar viloyatimizda mavjud boshqa ta'lim muassasalarida ham o'tkazilmoqda va bu yerning o'zida yana takror o'tkazilishi ko'zda tutilgan. Bizda hozircha shular. Rahmat studiya. Marjona Toshmurodova va Surxondaryo viloyati Termiz shahridan jonli efirda ma'lumotlarini yetkazdi.